Rossiyaga borsangiz ham, agar kamera o'rnatishni bilsangiz, DVR ustunovka qilishni bilsangiz, hattoki ruscha bilmasangiz ham sizni mashina ishga oladi. Dedi chu, Yuldash deydi. Ke deydi. Davay deydi, tebe deydi, xorosha robota odam deydi. Ke deydi, men senga ham beraman. Qanaqa ko'rchi deydi. Bitta qildirib ko'radi. Ko'radi. Qisqa bera olsangiz, malades deydi. Antta Ivanga deydi. Bitta qilib berganiga 100 dollar beradi dedim. Men senga 50 dollar beraman, rozimisan deydi. Hop to'g'ri. Oyiga 1,5 ming dollar kim beradi? Rossiyada, to'g'rimi? Shunaqa Rossiyada ish bormi, oyiga 1,5 ming topadigan? Mana zo'r ish. Ozgina ishlaganingizdan keyin siz ham aytasiz. Andrey aka deysiz, uzr endi men endi 50 dollarga ishlamayman. Nega siz Ivanga 100 beros, menga 50 beros, menga ham 70 bering, xatiyabi deydi. Oyligi o'sha 1,5 mingdan 2100 ga chiqdi. Yana o'zingiz ustida ishlaysiz, rus tilini o'rganib oldingizmi? O'zi Andrey ham yetishmayapti o'tdi o'zi Ivan ham. Ivan ham o'zi yetishmayapti o'zi Rossiyada, unaqa mutaxassis qimmati bo'lsa. Keyin aytasiz, mana men o'rus bo'ldim, men ruscha bilaman. Men sohamni zo'r bilaman. 100 dollardan kamiga ishlamayman deysiz. Oyiga qarabsizki 3000 dollar pul topasiz. Rossiyaga kamera tuzatuvchi bo'lib ishga keting. Kasaner tuzatuvchi bo'lib ishga keting. Xaladini tuzatuvchi bo'lib Rossiyaga ishga boring. Mardikor bo'lib bormang.